Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, Hikmatullo Uz kanalining doimiy kuzatuvchilari. 6 mart 2025-yil Andijon viloyati Baliqchi tumani Tulkobod qishlog'idan video tayyorlayapmiz. Sotiladigan akalar sut emdiz mental xunajillar bor. O'ta ham chiroylilarni olaman deganlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bir donadan like tugmasini bosib, Telegram gruppalarga, chorva ishqibozlariga videolarimizni podelitsa qilib qo'yish esdan chiqmasin. Aloqa uchun nomerlar ekranda bo'ladi. Kimga ma'qul kelsa, tezdan telefon qilib savdo qilib olaverasizlar. Narxlari ham o'ta yengil bo'ladi. Like bosib tursanglar, narxini ko'rasizlar. Tezda oladigan buzoqlar chiqib qoldi. Bular hozir chiroyli bo'lib hammasi yotishgan ekan, yotgan joyida ko'rsatib qo'yapman. Hammasini turg'izib ko'rsatamiz. 5 dona xunajin. Buni qaranglar. 5 dona xunajinlar. Xunajinlardan so'raganlar juda ham serob edi. Bo'lib ham bular hop katta bo'lib qolgan. Qo'lda sut ichgani ham, boshqaga ham hamma yo'q o'rganib qolgan. Behijolat yangi ishqibozlari ham boqsa bo'laveradigan. Endi hali 1 kun 2 kunlik kasal bo'lib qolsa-chi deb o'ylanadigan buzoqlardan emas. Yotishini ko'ryapsizlar, bularning qonlari to'q, qo'lda sut berib boqaverasizlar. Xunajinlardan so'raganlarga kelar. Tepadan ko'rsatib qo'yapman. Buzoqlar unaqa kichkina buzoqlar emas. O'ta chiroyli. Hozir hammasini turg'izib chiroyli qilib ko'rsatib qo'yamiz. Ranglari ham, bundulari ham anaqa tiniqlar akalar. Buni qaranglar. Xunajinlarda olaman deganlarga. Ikkita anaqa qashqasi bor. Qolganlari hammasi boshi oppoq bo'lib tushgan. Mana. Bemalol sut berib boqsanglar, sigir tagiga qo'yib yuborsanglar ham bo'laveradigan. Ular sut beradi deb hammasi men oldimga kelib olyapti hozir. Bu qaranglar. Mana. Soskada ham o'rganib bo'lgan. Behijolat. Mana orqalaridan hamma narsasi joyida. Chiketlari, boshqalari yo'q. Sog'lik, salomatchiligi hamma yo'q joyida. Mana buzoqni qaranglar, chiroyligini. Bir xil, to'ralasi, beshalasi. Bir joyga olib katta qilib olaman degan odam bo'lsa, behijolat ma'qul kelaveradigan. Xo'p, bular 15 kunlikdan akalar. Buni qaranglar. Sog'ligi, hamma yo'g'i, hamma narsasi joyida. Bo'lib ham xunajinlari 15 kunlik. Qo'lda sut berib baxsanglar ham bo'laveradi. Mana soskaga o'rganib bo'lgan. Sog'ligi, hamma yo'g'i joyida. Eng qizig'i, narxi 5ovini bir joyga olsanglar, bir joyga olsanglar 14.500.000 so'mdan kelar. Bunaqa narx bu yilmas, o'tgan yilgiga ham to'g'ri kelmaydigan, to'g'risi. Chunki pul bo'shatishga, arzon olganmiz, arzon beramiz. Ha, arzon sotilyapti akalar. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib, kelib ko'rib savdolashib olaverasizlar. Mana 5ovi bir xil bo'lib turibdi. Kichkina buzoq emas, katta buzoqlar. Kichkina buzoqlar emas. Mendan bilinib turibdi o'zi. Sog'ligi zo'ra? Zo'r. Hech qaysisi bir yeri og'rigan joyi yo'q. Ichi o'tdi, boshqalari yo'q-a? Yo'q. Bular deyarli o'tib ham qoldi. Bemalol hali boqish ancha oson akalar. Chunki bir kun 2 kunlikdan ko'ra suti tanib, o'zini tutib qo'yib yuborsa, quvib yetib bo'lmaydi yo'q qo'ygan. Sutga tashlanishini ham ko'ryapsizlar. Chiroyli qilib sutga to'ydirib boqib olaman. Kattalaridan olgani pulim yo'q. Maydalaridan katta qilaman deganlarga bo'lib ham o'zi hammasini hisoblasa bitta sigirni puliga bormasa ham kerak-a? Yo'q. Bitta sigirni puliga ham bormaydi. Lekin hammasi sigir bo'ladi. Hammasi fermadan olingan. Enalari 30-35 ta sut beryapti. 30-35 ta sut beryapti turgan mana sigirlarni bolalar akalar. Holatlarini ko'rib turibsizlar. Imkon qadar ko'rsatib qo'yapmiz. Kelib ustida ko'rsanglar yoqadigan. To'g'risi, bunaqa arzon yaqin oylarda chiqmagan. Olaman deganlar ikkilanmasdan tezdan aloqaga chiqib, kelib ko'rib olaverasizlar. Bunisi ham mana menga kelib tashlanyapti. Qaranglar, oyoq qo'llari hamma joyi bus-butun. O'ynab turgan buzoqlar. 3 kun bo'ldi kelganiga, sinab turibmiz. Mana 3 kundan beri hammasini sog'ligi yaxshi. Mana bunlari oppoq. Qaranglar. Bor, menga kelma. Xo'p, nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz. Tezda aloqaga chiqaverasizlar.